Akşam gayli bosun muhterem mihmanlar, kadınlı dostlar. Kel, kel sevginim birge bo'laylik. Baxt qasrini birge quraylik. Sevgimizni asrab, avaylab, shu qasrda davron suraylik. O'zgacha tarzdagi tarona taqdimoti va kelin kuyovlar tashrifi. Birgalikda ko'ramiz, guvohi bo'lamiz. Sevishgan dillarga tutash taqdirlarning tuhfasidir bu kecha. Ushbu ondagi zavq ko'ngillarga xotirjamlik, dillarga esa osoyishtalik taqdim aylasin. Sevgilim, birga bo'laylik, baxt qasrini birga quraylik. Kel sevgilim, birga bo'laylik, baxt qasrini birga quraylik. Sevgimizni asrab avaylab, shu qasrda davron suraylik. Sevgimizni asrab avaylab, shu qasrda davron suraylik. Baxt qasrida har doim har dam bir juft bo'lib tashlaylik qadam. Baxt qasrida har doim har dam bir juft bo'lib tashlaylik qadam. Avon bo'lsin hayot yo'limiz, bo'lmaylik aslo hech kimsadan kam. Avon bo'lsin hayot yo'limiz, bo'lmaylik aslo hech kimsadan kam. Kel sevgilim, kel sevgilim, kel sevgilim, ey mening gulim. Kel sevgilim, kel sevgilim, kel sevgilim, ey mening gulim. Alloh ilohim baxt nurini taratsin qoyim. Farzand bersin Alloh ilohim baxt nurini taratsin qoyim. Otam onamiz duosin olib xizmatlarida bo'laylik doim. Otam onamiz duosin olib xizmatlarida bo'laylik doim. Kel sevgilim, kel sevgilim, kel sevgilim, ey mening gulim. Kel sevgilim, kel sevgilim, kel sevgilim, ey mening gulim. Kel sevgilim, kel sevgilim, kel sevgilim, ey mening gulim. Kel sevgilim, kel sevgilim, kel sevgilim. Azalxon kuyini navo deydilar, shoirni so'zini davo deydilar. Ikki yosh qalbini tutashtirmog'ida aniq tarozini nikoh deydilar. Oh,
Aşrab ya aşkın rahmet işi gör Aşrab ya aşkın aşkı ki ada bir yar ki ay ya Bugungi chiroyli oqshomda urfo odatlar o'ziga yarasha jozibali kechyapti desak xato bo'lmaydi. Ana endi davramiz ana shunday tarzda ochiqlik bilan qilindi umuman. Boshlandi endi davrani quloqlarini ochib qo'yish shu manabatni asl karnay surnay guruh yigitlariga havola qilmoqchiman. Marhamat.
Ye rahmat. Asıl karnay surnay guruhi yigitlariga tashakkurimizni izhor qilamiz. Muhtaram mehmonlar, qadrli do'stlar, demak badiy qismga start havola qilindi, start berildi. Muhtaram mehmonlar, qadrli do'stlar, endi davraga tashrif, davra shohsifasidan shoyon o'rni egallagan ikki dil, ikki ko'ngil, ikki sevishgan yoshni qutlamoqlikdan iborat deya taklab o'tganmiz. Shahzodbek Kumushoy, inson hayotida bir bora bo'luvchi, inson umr daftari sahifalariga zarqal qalblarga bitilguchi nikoh oqshom muborak bo'lsin. Alloh sizlarni bir-birlaringizga muborak qilsin va har ikkalangizni bir-birlaringizga barakotli aylasin. Kiyovlik va kelinlik maqomi oylar o'tib, otalik, onalik maqomi ila yanada ziynatlansin. Bugungi go'zal oqshom muborak. Joy istobsangiz Shahzodbek, kelin boshining yuzidagi qari ro'molni ochib qo'yishga ruxsat beramiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir-birlaringizga termulgan ko'zlaringizda bir-birlaringiz uchun vafoni, hayoni, sevgini, sadoqatni ko'rib yashash sizlarga nasib bo'lsin deymiz. Baxtli bo'linglar, sizlarga ruxsat o'z o'rinlaringizni egallashingiz uchun. Qo'li bo'sh insonlar bo'lsa, kelin-kuyovlarimizni qarsaklar bilan olqishlab qo'yishingiz mumkin. Davramiz davom qiladi. Bugun bir-biridan go'zal taronalar, bir-biridan jozibali raqslar, xullas san'at va madaniyat xodimlari kunidir bugun desek xato bo'lmaydi. Chunki san'atimizni vakillari, ustoz vakillar, shogirdlar, barcha do'stlar, qadrdonlar, Xorazm san'atini ko'zga ko'ringan insonlari davramizda aziz mehmon. Demak, biz navbatni dilrabo kuy qo'shiq taronlarga havola qilishimizdan oldin O'zbekiston xalq artisti Gavhar xonim Matyoqubova qo'lida bugungi kunda Xorazm raqs san'atini targ'ib qilib kelayotgan ajoyib guruh bor. Gavhar xonim o'g'il qizlarini toshkent otgan raqs guruhi raqslariga navbatni havola qilsak, undan keyin fikrimizni davom qildiramiz. Marhamat. Rahmat. Guldiroz xarsaylar bilan o'xshab qo'yamiz. Gavhar xonim yigit qizlarini tashkil topgan raqs guruhiga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, davramiz davom qiladi muhtaram mehmonlar, qadrli do'stlar. Sultonboy Xudoyberganov. Bilamizki,
Shovot elini farzandi, shu bilan bir qatorda san'atga bo'lgan muhabbati tufayli bugungi kunda san'at olamida o'ziga yarasha ulkan zafarlarga erishgan, muxlislarning qalbini eng asosiysi Allohning nazari bilan muxlislar e'tirofi va e'tiboriga sazovor bo'lib kelayotgan ustoz san'atkor hisoblanadi. Shovot eli shunday bir elki, men bemalol qo'rqmasdan bitta narsani aytaman. O'zbek san'ati, O'rta Osiyo bulbuli san'atimizda shunday bir keskin burilish yasay olgan va o'ziga yarasha ulkan ijod maktabi o'laroq san'at rivojiga, uni targ'ibiga hissa qo'shgan. San'atimizning afsonasi Komiljon Otaniyozovni allalagan eldir bu. Ana shu eldan chiqadi san'at fidoilari. Bu joyda biz sanab o'tishimiz mumkin, lekin nomlaridan adashadigan bo'lsak xafachilik keladi. Shunday ekan barcha san'atkorlarimizga xush kelibsizlar deymiz. Sultonboyga xonadondagi yaxshi kun muborak bo'lsin. Men siz yoningizga odam yuborib, meni yonimga yoldirishimga sabab bor. To'yga to'yona bilan degan go'zal bir gap bor bizda. Bugun mana shu to'y davrasi boshidan sizi shogirdlaringiz, sizi do'stlaringiz tomonidan aynan sizi Sultonboy Xudoyberganov bo'lib yana bir bora san'atda tug'ilishingizga sabab bo'lgan tarona. Allohimga nima deyman taronasi bugun shogirdlar ijrosida sizga tuhfa qilinajak. Shunday ekan, men hurmat va ehtiromingizga davraga taklif qilaman. Bekzodbek Bekjonov, Umarbek Sobirov, Azamat Jumaniyozov, Sevindik Matyoqubov va Murodbek Ibrahimovlarni. Allohimga nima deyman? Imonli qalblar uchun Sultonboy Xudoyberganov ijodiga mansub tarona taqdimoti ila tuhfasi. Avvalambor assalomu alaykum to'y qatnashchilari. Bugun Sultonboyamizningda yaxshi kun. Tabriklaymiz Sultonboya. To'ylab o'ng bo'laversin deymiz. Ilohim shu yoshlar baxtli bo'lsin. Alloh taolob o'g'ildir qizdir farzand bergandan Xudo xolasa tabriklab kelib o'tiraveramiz. Jumangil opamdan umri uzoq bo'lsin Xudoyim. Sizlarni shu farzandlarni rohatlarini ko'rib, azat o'ynab kulib yursin, sog' salomat yursin. To'ylar yana bir marta o'ng bo'lsin deymiz. Tabriklaymiz Sultonboy. Ya'ni shu yangangiz bilan baxt tilab kelgan bo'lsin. Ya'ni xonadonda yaxshi kunlar to'ylar bo'lsin. Ya'ni shu jumaylar opam shu aktivdan cho'g'lik ko'rib, yo'g'lik ko'rib o'tirish nasib ro'zi qilsin ya'ni. Hamisha xonadonda yaxshi kunlar to'ylar bo'lsin. Davrada mana san'atkorlar ko'p. Xudo xolasa bu shu o'zingga shularni bir repertuar qilib bir kurslashlar, shayitlar hammasi bir ashula aytamiz dedilar. Shuning bilan boshlaymiz Xudo xolasa. Rahmat. Yeah.
Dost tundun adamlar, çöp sözledim yalanlar. Allah'ıma ne diyeyim, namaklarını bıçaklar, rakiplerim bıçaklar, acizlerim ayakla pey. Rakiplerim bıçaklar, acizler hayatla ben, Allah'ım anı dimene. Günahım küs, savab yok. Savab verse cevap yok. Mendin halı harab yok. Allah'ıma ne diyemem. Günahım küs, savab yok. Savab verse cevap yok. Mendin halı harab yok. Allah'ıma ne diyemem. Din halı harab yok, Allah'ıma ne diyeyim, Hudayıma ne diyeyim, Allah'ıma ne diyeyim. Sağ salamet bulun, sağ salamet bulun. Hudayım şu ferzatlarını baktı kemalını görmek nasip olsun. Bunda razı karsaklar bana şapayamaz. Kemal'ı hiç kez yenize. Minden min rahmet, salamet bulun. Şagirdler namıdan, tuyana tarzıda, tuhfanı kabul kılasız, sudamayı gel.